Assalomu alaykum, xayrli kun hammaga. Shumko'z jamoasini navbatdagi avtomobili Xorazmdan yetib keldi. Hop, bu mashina hayron bo'lmanglar, bu Isuzu mashinasini shunga qilmaymiz. Tak, bu mashinaning ichida mashina kelgan. Avtomobil Nexa bir mashinasi. Shu tsipravkada nomerlari ham yo'q. Hozirgacha buni evakuator orqali tushirib olib, ish jarayonlarini boshlaymiz. Hop, mashinani klemmalarini urab, mashinani ichiga o'tirib oldik. Hozirgacha endi bu mashinani evakuator orqali tushiramiz. Mana mashinani sekin tushirib olamiz. Oldin evakuatorga, evakuatordan pastga tushiramiz.